Adolat Sosial Demokratik Partiyasından Özbekistan Respublikası Prezidentligiga nomzod ham Surxondaryolik saylovchilar bilan uchrashdi. Tadbirda nomzod dasturining asosiy yo'nalishlari yuzasidan ma'lumotlar berildi. Prezident sayloviga O'zbekiston Adolat Sotsial Demokratik Partiyasidan nomzod Robaxon Mahmudovaning Surxondaryolik saylovchilar bilan uchrashuvi Termiz shahridagi San'at saroyida bo'lib o'tdi. Unda partiya faollari, deputatlar, mehnat faxriylari, faol xotin-qizlar va yoshlar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Nomzod saylovoldi dasturida O'zbekiston taraqqiyoti yo'lida huquqiy, demokratik, ijtimoiy davlat va barcha uchun farovonlik ta'minlangan adolatli fuqarolik jamiyati qurishning sotsial demokratik modelini taklif etdi. Ta'kidlanganidek, 9 ta yo'nalishdan iborat dasturda jamiyat va davlat hayotining barcha jabhalarida har bir insonning farovon hayot kechirishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, ijtimoiy adolat va qonun ustuvorligini ta'minlash g'oyasi ilgari surilgan. Bundan tashqari, O'zbekistonning erkinlik, imkoniyatlar tengligi, adolatlilik, birdamlik, ijtimoiy himoya va mas'uliyat tamoyillari hukmronlik qiladigan, insonlarning tabaqalanishiga yo'l qo'yilmaydigan kuchli ijtimoiy davlat sifatida aholining yuqori turmush darajasiga ega rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilishiga erishish kabi vazifa va maqsadlarga alohida e'tibor qaratilgan. Bugungi nomzodning dasturi Adolat Sotsial Demokratik Partiyaning g'oyalari bilan sug'orilganligini ko'rdik. Bunda asosiy masala inson huquq va erkinliklariga bag'ishlangan, adolatli jamiyat qurish, huquqiy davlat qurish masalalariga bag'ishlangan. Bundan keyin aholini ijtimoiy, iqtisodiy himoya qilish masalalari ham qamrab olingan. Endi eng asosiy masalalardan yana bittasi oliy ta'limga juda katta e'tibor qaratdi. Ta'lim bu farovon va baxtli kelajak kalitidir. Endi demak, ta'limga biz qancha innovatsiya kiritadigan bo'lsak, ta'lim o'zi davlatimizni rivojlanishiga shuncha katta ta'sir ko'rsatadi, o'zining ta'sirini ko'rsatishini yaqqol aytib o'tdilar. Menga yoqqan joyi mana shu o'qituvchilar bilan shifokorlarga bo'lgan e'tibor, ya'ni haqiqatan bu ikkita soha juda ham jamiyat uchun dolzarb bo'lgan soha hisoblanadi. Biz bilamiz, misol uchun oddiy bular faqatgina bitta insonga tashxis qo'ymaydi, o'qituvchi ham, shifokor ham, chunki butun bir jamiyatga tashxis qo'yadi. Bularga qarab oddiy misol o'qituvchilarni oladigan bo'lsak, o'qituvchilar butun bir jamiyatga tashxis qo'yadi, qaysi tomondagi yoshlarni shu to'g'ri yo'lga yo'naltirishda ularni nima o'zlarini hissalari beqiyos hisoblanadi. Xuddi shu kabi shifokorlar ham hal qiluvchi pallada o'zlarini mahoratlarini ko'rsatadilar. Shu taraflama menga saylovoldi dasturining bir qismi hisoblangan mana shu jihatlari menga yoqdi. Men ham 9-iyulda bo'lib o'tadigan partiyalar o'zlarini ko'rsatgan dasturlardan kelib chiqqan holatda o'zi ma'qul deb topgan nomzodga ovoz beraman. Ta'kidlanganidek, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi har doim oilalarda adolatli munosabatni, ma'naviy axloqiy muhitni mustahkamlash va sog'lomlashtirishning mexanizmlarini yaratishga alohida e'tibor qaratib kelgan. Joriy 9-iyul kuni o'tkaziladigan prezidentlik saylovlariga partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlarning barchasini o'sha dasturlari bilan bir teng huquqli fuqaro sifatida bir tanishib chiqdim. O'sha dasturlardan aytaylik, Robaxon Mahmudov ilgari so'rayotgan, ya'ni Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi tomonidan ilgari so'rayotgan dasturdagi eng yoqqan jihatlaridan biri bu mahalliy byudjetlar saflanishiga oid qismi, yoki bo'lmasa o'sha deputatlik nazoratini kuchayib, o'sha mahalliy to'rt hokimiyat organlarini shu faoliyatini ustidan nazorat kuchayib, o'sha bu sohadagi ularni faoliyatini tartibga solishga oid barcha qonun hujjatlar qaytadan xatlovdan o'tkazilib, mahalliy byudjet mablag'larini saflashda, ish o'rinlarini yaratish masalasida ham, boshqa jihatlar bo'yicha ham subsidiyalarni maqsadli ajratish, agar u maqsadli foydalanma subsidiyani kerak bo'lsa davlatga qaytarib olish degan jihatlar ham bor ekan. Albatta, bu jihatlar bilan barcha fuqarolarimiz tanishib chiqsa, o'sha o'tkaziladigan saylovlarda, demak, o'sha buni bilishimiz kerakki, biz o'z kelajagimiz uchun ovoz beryapmiz. Ya'ni bizda kelajakda o'sha aytganda o'sha prezident o'z vakolatlarida amalga oshirgan ishlarni, xalq uchun amalga oshirgan ishlarni biz uchun foydali yoki foydasiz bo'lishini, demak, ta'minlaydigan o'sha dasturlar bilan, demak, tanishib chiqishimiz kerak. Sog'lom oila, sog'lom jamiyat 2030 konseptual g'oyasi asosida oilalar mustahkamligini xalqaro darajada targ'ib etish, ayniqsa oila va jamiyatda xotin-qizlarning rolini oshirish, mustahkamlash, qishloq ayollari uchun munosib shart-sharoitlarni yaratish borasidagi nomzodning takliflari partiya faollari tomonidan e'tirof etildi. Jamiyatimizdagi barcha qatlam vakillarining manfaatlari aks ettirilgan nomzodning saylovoldi dasturi bilan tanishgan yosh ishtirokchilar ham o'z munosabatlarini bildirishdi.
Mana bugun O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga Adolat Sotsial-demokratik partiyadan ko'rsatilgan nomzod Mahmud va Robaxon Anvarovnaning saylovoldi dasturlari bilan tanishib chiqdik. Saylovoldi dasturdagi ekologiyaga, oilaga, yoshlarga, ta'limga va oliy ta'limga bag'ishlangan bandlardagi g'oya va maqsadlar konstitutsiya bilan hamohang ishlab chiqilganligini ko'rdik. Shunday ekan, 9-iyulda bo'ladigan saylovda men faol ishtirok etaman va o'zim tanlagan nomzodga ovoz bermoqchiman. Nomzodning dasturidan joy olgan ayrim maqsad va vazifalarga to'xtaladigan bo'lsak, biz xalq vakillari faoliyatini yanada jonlantirish bilan bog'liq masalalar o'rin olganini ko'ramiz. Xalq deputatlari mahalliy kengashlarining rolini kuchaytirish orqali ijro hokimiyati ustidan deputatlik va jamoatchilik nazoratini o'rnatish g'oyasi mamlakatimiz erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirishda eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Konstruktiv ruhda qizg'in savol-javoblarga boy bo'lgan uchrashuv so'ngida tadbir ishtirokchilari yurt ravnaqi, fuqarolar farovonligini ta'minlovchi muhim siyosiy tadbirda faol ishtirok etishlarini bildirishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Robaxon Mahmudovaning saylovchilar bilan uchrashuvi davom etadi.